Uchastkasida 300 dan. Шикарный qilib qo'yishyapti, yoqimli. Mana Aka, ukamiz Ilmiddin, otaxonlar, mana Doniyorjon, Gulsaralar chiroyli joylar. Keling. Bardonko'lda mana chiroyli uchastkalarda ehson qilib, Allohim ehsonlarni qabul qilsin. Ehsonlarida o'tiribmiz mana endi ahli mahallada mana. Salomatmisiz? Nima bo'ldi oyoqqa, aka? Yaxshi. Futbol o'ynadik. Yaxshimiz endi. Yaxshimiz. Chiroyli joylar qilibdi, yaxshi chiroyli to'ylar qilsin odamlar. Yo, olingda, mana buni ham chiroyli. Ha, oldim, oldim. Ha, oldim. Mana yonimizda domla o'tiribdilar mana. Rahmat. Shu yerda mana Bardonko'lni eng yetuk domlalaridan, salomatlik bo'lsin. Bu yoq ko'rinyaptimi? Oldim, ha, ularni ham oldim hammasini.